Salom do'stlar, siz 12-chi kanaldasiz. Gap Rossiya va NATO o'rtasidagi ehtimoliy urush haqida borar ekan, odatda faqatgina Amerikaning Rossiyaga qarshi ishlatishi mumkin bo'lgan qurollarga diqqat qaratamiz. Ammo AQSh shunchaki NATOning bir a'zosi ekanligi va uning Yevropa mintaqasida ham emasligini hisobga olish kerak. Agar NATO va Rossiya orasida harbiy to'qnashuvlar kelib chiqadigan bo'lsa, Yevropa kuchlari ham ushbu kurashga aralashishi turgan gap. Shunda Amerika qo'shinlari bilan birga yevropaliklar ham Rossiyaga o'zining texnikaviy kuchini ko'rsatib qo'yish uchun harakat qiladi. Bizning bugungi videorolik NATO bisotidagi va Rossiyaga eng katta xavf solishi mumkin bo'lgan 5 ta qurol haqida. Agar siz ham harbiy texnikalar, jang taktikalariga qiziqsangiz, ushbu videoni oxiriga qadar tomosha qiling. Bular NATO qo'l ostidagi eng kuchli va dahshatli qurollardir. Britaniya Challenger 2 tanki. Agar NATO va Rossiya orasida kelishmovchilik paydo bo'lsa, ishga Angliyaning og'ir bron texnika vositalari ham kirishi mumkin. Uning asosiy tayanchi esa 99% ehtimol bilan qo'shinning ot pozitsiyalarini egallaydigan Challenger 2 tanki bo'ladi. Mazkur tank qalin zirh hamda 120 mm zambarak bilan jihozlangan. Harakat qilish tezligi esa yo'ldan tashqari hududlarda soatiga 25 milni tashkil qiladi. Tankning og'irligi 63 tonnaga teng. U Rossiyaning 40 tonnali N-72, T-72 va T-90 rusumli tanklariga osonlikcha zarba berishi mumkin. Shu sababli ham agar Rossiya Angliya qo'shinlari maydonga kiradigan bo'lsa, Rossiya o'ta qattiq qurollangan, ishonchli tarzda zirh bilan qoplangan va zamonaviy asosdagi tank ila uchrashishi aniq. Do'stlar, ushbu tank haqidagi fikrlaringiz qanday? Uni izohlarda qoldiring. Ammo Britaniya qo'shinining asosiy dushmani uning oliy g'aznasidir. Misol uchun 2010-yilda harbiy byudjetning kamaytirilishi qo'shin tanklari sonining 40% qisqarishi uchun sabab bo'ldi. Shu tariqa o'lkadagi tanklar soni 227 taga tushib ketdi. Tanklarning modernizatsiya qilinishi va xizmat muddatini uzaytirish, zambaraklarni yangilarga almashtirish masalasi ham ochiqligicha qolmoqda. Oxir oqibatda Rossiya kun kelib, Britaniyaning dahshatli tanklari bilan to'qnash kelishi mumkin. Ammo ularning soni haddan tashqari ko'p bo'lmaydi. Germaniyaning 212 loyiha suv osti kemasi. Agar Amerika flotini dizel asosdagi suv osti kemalari qattiq qo'rqitsa, Rossiyaning harbiy dengiz kuchlarini Germaniyaning 212 loyiha suv osti kemasi bilan chalg'itishi mumkin. Mazkur kema og'irligi 1,5 ming tonnaga teng bo'lib, mustaqil energetik qurilma bilan jihozlanadi. U odatda vodorod, kislorod, elektrolit, membrana, yoqilg'i elementlaridan foydalanadi. Bu esa submarin ichidagi odamlarga suv ostida uzoq vaqt qolish uchun ham imkon beradi. Agar 2. jahon urushi yillarida Germaniya suv osti kemalari juda sekin harakatlangan bo'lsa, 212 loyiha suv osti kemasining harakatlanish tezligi juda katta. Suv osti kemasi DM2A4, BA181 hamda Black Shark torpedalari bilan jihozlangan. Ularning harbiy harakatlariga qanday ta'sir ko'rsatishini oldindan aytish qiyin albatta. Ammo Rossiyaning Qrim va Ukrainadagi kuchlari Qora dengizda allaqachon namoyish qilib bo'lingan. Agar Rossiya Boltiqbo'yi mamlakatlari yoki Polshaga hujum qiladigan bo'lsa, jarayon davomida ushbu suv osti kemasi ham ishga kirishi va katta zararlarga sabab bo'lishi mumkin. Tayfun qiruvchi samolyoti. NATO va Rossiya kuchlarini solishtirish paytida Su-35 qurilmasini yodga olmasdan iloji yo'q. Ushbu uchar vositaning qanday qudratga ega ekanligini avval ham eshitgan ekanligingiz tayin. F-22 esa faqatgina AQShda ishlatiladi. To'qnashuv paytida rus uchuvchilari qarshisida u emas, Tayfun qiruvchi samolyoti chiqarilishi mumkin. Tayfun Germaniya va Britaniya harbiy havo kuchlari tomonidan ishlatiladi. U ruslar va Sharqiy Yevropa hududida to'qnashib qolishi ehtimoldan xoli emas. Taxmin qanchalar kichik bo'lmasin, u F-22 dan ko'ra kattaroq kuchga ega ekanligi aniq. Qiruvchi samolyot 27 mm zambarak va turli raketalar, jumladan Sidewinder, Amram hamda Meteor, shuningdek Taurus va Storm Shadow raketalari bilan ham jihozlangan. Ularning kuchiga esa kam baho berib bo'lmaydi. Tayfun bilan Rossiya tasarrufidagi Su-35 qiruvchi bas kelishi mumkin. Ularning o'zaro kurashi esa ko'plab halokatlarga sabab bo'ladi. Tiger zarbaviy vertolyoti.
Fransuz German loyihasi sanalmish Ruhr Copter Tiger vertolyoti 1991-yilda foydalanish uchun topshirilgan. Zarba beruvchi vertolyot AP-64 EPH qurilmasidan 2 karra yengilroqdir. Uni bir nechta mamlakatlar, jumladan Fransiya, Germaniya, Italiya va Avstraliya sotib olgan. Vertolyotning tezligi soatiga 180 milni tashkil qiladi. Qurilmaning turli modifikatsiyalari Hellfire, Spike, Pulse, Hot 3 kabi tankga qarshi raketalar bilan jihozlangan. Ruhr Copter Tiger zarba berish vertolyoti Fransiya va Germaniyaning Afg'oniston va Liviyadagi operatsiyalarda ishtirok etgan. Agar NATO va Rossiya orasida urush kelib chiqadigan bo'lsa, ushbu vertolyot Rossiya tanklarini kuzatib yurishi mumkin. Isroilning Spike raketasi. Reytingimizdagi dahshatli qurollarning navbatdagisi Isroilning Spike raketasi hisoblanadi. Gap shundaki, ushbu raketa NATOning ko'plab a'zolari, misol uchun Belgiya, Britaniya, Xorvatiya, Germaniya, Italiya, Niderlandiya, Polsha, Portugaliya, Sloveniya va Ispaniya tomonidan ishlatiladi. Bu tankga qarshi ishlangan raketa bo'lib, kuzatuv imkoniyatlariga ega. Ikkita kumulyativ zaryad bilan jihozlangan. U birinchi bo'lib tankning zirhi, keyin esa uning shaxsiy zirh qismini portlatib tashlaydi. Raketaning og'irligi 31 futga teng va turli modifikatsiyalarga ega. Ular orasida kichik, o'rtacha, katta va kattalashtirilgan uzoqlikdagi rusumlar mavjud. Turli modifikatsiyalar bir-biridan o'zgacha bo'lgan va 800 metrdan 8 kilometrgacha bo'lgan uzoqlikdagi nishonni poylay oladi. Ammo ruslarda ham Isroil raketasiga bardosh bera oladigan tanklar kam emas. Bir so'z bilan aytganda, ushbu qurollar qudratli va kuchliligi jihatidan tengma-teng bellasha oladilar. Endi esa g'arb ekspertlari fikriga ko'ra, Rossiya tasarrufida bo'lgan va dushmanga munosib javob qaytara oladigan qurollar bilan tanishamiz. Bularning birinchisi taktik raketa kompleksi Iskandar hisoblanadi. Uning raketalari yuqori aniqlikka ega va 400 km uzoqlikdagi mo'ljalni nishonga oladi. Bundan tashqari, qurilma parvoz vaqtida turli manevrlarni bajarishi va harakatdagi mo'ljalni ham urib tushirishi mumkin. Agar ushbu kompleks Rossiya va NATO chegarasiga o'rnatilgan bo'lsa, Yevropaning ichiga ham kirib bora oladi. Su-27 qiruvchi samolyotlari oilasi. Bu SSRda Amerikaning F-15 qiruvchisiga javoban ishlab chiqarilgan vosita edi. Su-27 yuqori tezlik, parvoz davomiyligi va abjirlik sifatlariga ega. Rossiya harbiy havo kuchlari tarkibidagi Su-27 uchun maxsus taktika ham ishlab chiqilgan. Bu stealth texnologiyalari asosida tayyorlangan samolyotlarga qarshi tura olishga imkon beradi. Sea-Torius Triumph Zenit raketa kompleksi. NATO kuchlari anchadan buyon havo mudofaasiga qarshi tizimlar bilan kurashmagan va bombardimonchilar narxi keskin ravishda oshib ketgan. Shunday ekan, endilikda bu kabi samolyotning bittasidan ajralish ular uchun iqtisodiy halokat bo'lishi aniq. Sea-Torius'da 3 xil raketa turi bor. Ularning barchasi havo nishonlarini yo'q qilish uchun mo'ljallangan. Uzoqlik bilan ishlaydigan raketalar 400 kilometrgacha bo'lgan uzoqlikdagi nishonni poylay oladi va buni tezkorlik bilan amalga oshiradi. Bundan tashqari, uning yordami bilan ballistik raketalarni ham yo'q qilish mumkin. Shu tariqa, Kaliningraddagi Sea-Torius komplekslari Yevropa ichkarisida bo'layotgan harbiy operatsiyalarni ham yo'q qila oladi. 971 Shuka B loyihasining suv osti kemalari. O'tgan asrning 80-90 yillarida SSSR, undan keyin Rossiya 15 ta submarin yaratdi. Ayni paytda ular harbiy navbatchilik holatida turadi. Suv osti kemalari qurollar bisoti, torpedalar va qanotli raketalar bilan jihozlangan. Ular dengiz bilan bir qatorda quruqlikdagi nishonlarni ham mo'ljalga olishi mumkin. Bu esa NATO qirg'oqlarining aksariyat qismi xavf ostida qolishini bildiradi. Moskva qo'l ostidagi yana bir kuchli qurol uning maxsus bo'limi hisoblanadi. Garchi maxsus bo'lim texnik ma'noda qurol bo'lmasa ham, u Rossiya Federatsiyasi bisotidagi eng ishonchli va kuchli tayanchlardan biridir. E'tiboringiz uchun rahmat do'stlar. Shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi uchrashuvlarga qadar omon bo'ling. Ko'rishguncha xayr.